Men joriy yilda ikkita xorijiy davlatda ilmiy stajirovkada bo'ldim. Birinchisi Turkiya davlatida, Izmir shahrida, Izmir texnologiyalar institutida, Canan Varlikli'ning ilmiy laboratoriyasida, demak, ilmiy stajirovkada bo'ldim. Biz u yerda perovskit kvant nuqtalarini sintez qildik, ularning fotoluminesensiya, yutilish kabi xossalarini o'lchadik va ularning stabilligi bo'yicha ham ishladik. U yerda turli xil perovskit kvant nuqtalari sintez qilindi. Masalan, Cezi, Plumbum, Brom 3 yoki Cezi, ya'ni qurg'oshin asosidagi turli xil kvant nuqtalar sintez qilindi. Bu kvant nuqtalar asosida ko'k, yashil va qizil oraliqdagi, ya'ni nur beruvchi kvant nuqtalar sintez qilindi va ularning xossalari batafsil tadqiq qilindi. Canan Varlikli'ning ilmiy laboratoriyasida o'sha organik nuqta kvant nuqtalari asosida LED, ya'ni light emission diodeslar ular sintez qiladi va ularning xossalarini o'rganadi, ularni rivojlantirish uchun ishlayapti. Bundan tashqari o'sha Izmir texnologiyalar institutida Serdar Uzchilik hozirgi kunda bizning kvant markazi bilan, Samarqand kvant markazi bilan yaqindan hamkorlik qilmoqda. U kishi ham kvant nuqtalar bilan ishlashadi. U yerda juda ham ajoyib reaktorlar bor. Ya'ni bu reaktorlar kvant nuqtalarni sintez qilish uchun asosiy qurilma hisoblanadi. Biz o'sha reaktorning ilmiy ishlash tizimi bilan ham tanishdik va Canan Varlikli'ning laboratoriyasida Glowbox, spin counter, fotoluminesensiya o'lchovchi qurilma, optik profilometr, ya'ni bu yupqa qatlamlarning qalinligini o'lchash uchun maxsus qurilma kabi qurilmalarda ishladik. Umuman olganda u yerdagi sharoit va muhit bizga juda ham ma'qul keldi. Ularning ilmiy ishlari bizni ilmiy ishlar bilan juda ham yaqin bo'lgani uchun biz ular bilan hozirgi kungacha yaqindan hamkorlik qilmoqdamiz va kelgusida ham o'sha yaqin fevral yoki mart oylarida o'sha Turkiyaga Izmir shahridagi Iztex institutiga yana safarni rejalashtirganmiz. Bu safarga, demak, ishlarimiz o'sha kvant nuqtalarni katta hajmda sintez qilish va ularni hozirgi kundagi ilmiy loyihamiz bo'lgan quyosh oynalari, ya'ni hozir ingliz tilida solar window deb atayapmiz. Mana shu solar windowlarga ishlatish uchun katta hajmdagi kvant nuqtalarni sintez qilishni rejalashtirganmiz. Ikkinchi, demak, xorijiy safarimiz Qozog'iston mamlakatining Almata shahriga bo'ldi. Biz u yerda o'sha men u yerda seminarga qatnashdim. Ya'ni bu seminar optik mikroskoplar haqidagi seminar bo'lib, u yerda biz turli xil optik mikroskoplar bilan ishlashdan batafsil tanishdik. Almata shahrida skanlovchi elektron mikroskop bilan ishladim. Demak, u skanlovchi elektron mikroskop yordamida kvant nuqta, biz Samarqand Davlat Universiteti kvant markazida sintez qilgan kvant nuqtalarni o'lchamlarini va shaklini, demak, nanometr aniqlikda ko'rsatib beriladigan qurilma. Biz hozirgi kunda, demak, rejalashtirganmiz o'sha skanlovchi elektron mikroskopini xarid qilishni. O'sha biz o'sha qurilmada ishlash yordamida turli xil kvant o'lchamli, ya'ni kichik o'lchamli, demak, nano zarralarni o'lchamlarini aniq o'lchashimiz mumkin bo'ladi. Mana shu maqsadda, demak, men u safarda bo'lib o'tdim. U yerda menga bir nechta optik mikroskoplar va aynan mana shu SEM kabi qurilmalarda ishlash imkoniyati paydo bo'ldi va biz ularda Anvar Zahidov tomonidan keltirilgan uglerodli nano trubkalar deyiladi, ya'ni karbon nanotyub. Mana shularni o'lchamlarini ham nanometr aniqlikda o'lchashga muvaffaq bo'ldik. Demak, bizni kelgusi ilmiy ishlarimizda bu, demak, bu kabi qurilmalar juda ham as qotadi. Xudo xohlasa, biz mana shu skanlovchi elektron mikroskopni xarid qilganimizdan keyin Almatada emas, aynan Samarqand Davlat Universitetida mana shu binoda o'shanday juda katta aniqlikda ishlaydigan qurilmalarni ishlash imkoniyatiga ega bo'lamiz, xudo xohlasa. Chunki meni ilmiy safarim aynan mana shu qurilmani o'rganishga qaratilgan edi va men o'ylaymanki, o'sha bu muvaffaqiyatli yakunlandi.